Qishda juda ko'pchilikda parrandalari nobud bo'lyapti. Kommentariyada juda ko'plab savollar keldi. Bugungi videomiz qishda parrandalari chuma kasalligiga chalinib nobud bo'layotgan aka-uka, opa-singillarimizga video lavha bo'lib o'tadi. Videomiz yoqsa albatta like deb bosing, kanalimizga yangilar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Qisqacha sizlar uchun nima sababdan qishda parrandalar nobud bo'lyapti, buni yechimi bor yoki yo'qligini video davomida sizlarga aytib o'taman. Sizlarni ko'p kutirmagan holda biz videoni boshladik. Mana o'zimizning parrandalarni sizlarga ko'rsatib o'tay. Birinchi navbatda mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda 2 dona tovuqimiz va 3 dona kurkamiz bor. Qishda parrandalarda asosan uchraydigan kasallik shuki, chuma kasalligi. Ya'ni chuma kasalligi qay darajada parrandalarga yuqadi, kelib chiqish sabablari, ya'ni yo'qish sabablari va uni davosi bormi degan savolga javob berib o'tamiz. Chuma kasalligi parrandalarda asosan qo'yib yuboradigan bo'lsangiz, har xil qushlar atrofga uchib keladi. Muscha, chumchuq shu kabi qushlar uchib keladi va parrandalaringizda don yeyotgan joyda mana ko'rishingiz mumkin, o'ni ham mana muscha. Don yeyishi mumkin mana. Suv ichishi mumkin idishlardan va sizda ham parrandalar o'sha idishdan suv yoki don yeganda kasallikni yuqtirib olishi mumkin. Birinchi navbatda kasallikni yuqtirmaslik uchun parrandalarda oktyabr oylarida chumaga qarshi vaksina qilishlaringizni tavsiya qilgan bo'lardim. Internet tarmoqlarida o'zim ham o'tgan yil bir nechta videolar chiqarganman chuma kasalligini davolash bo'yicha. Chuma kasalligini davolash mumkin qisman darajada va parrandalaringiz kamroq miqdorda bo'lsa. Bir kosa qatiqda olasiz, bir choy qoshiq qalampirda tuyulgani va bitta piyoz, bitta chesnok. Shularni maydalab miyastarovkadan chiqarasiz. Mayda holatga keltirasiz va qatiqqa aralashtirib 1 kilogramm parrandangizni tirik vazniga 10 gram hisobidan 2 kilo chiqsa 20 gram, 3 kilo chiqsa 30 gram shuni shpritsda tortasiz. Shpritsni ham 3 tomoni, mana bu shprits deb qaraydigan bo'lsak 3 tomoni qirqib tashlaysiz. Qalin bo'ladi, kirdi chiqsa bemalol shpritsda tortib haydashingiz mumkin. Ertalab och qoringa va orqasidan tuxumni suvga qaynatib, oqini bir donasini yegizdirasiz. Chunki chuma kasalligiga chalingan parrandalarda ishtaha yo'qoladi, shu sababli majburan tuxumni va shu sizlarga aytgan maxsus retseptimdan foydalanib turib davolashingiz mumkin. Endi buni nimaga kamroq miqdordagi parrandalarda deb aytdik? Sabab bitta tovuqingizda yoki xo'rozingizda shu kasallikka chalingan bo'lsa, davolash uchun bir kunda kamida yarim soat vaqtingiz ketadi. Ha sizda masalan 10 ta tovuq bo'ladigan bo'lsa, kamida 5 soat vaqtingiz shu tovuq bilan ketadi. Shu sababli ko'p miqdorda parrandalar kasallikka chalingan bo'lsa agar, uni davosi yo'q. Davosi shu, kasallikni oldini olish uchun vaksina qilish kerak. Agarda kasallikka chalingan bo'lsa, katta miqdordagi parrandalar darrov so'yib, tozalab xolodilnikka bosib qo'yinglar. Bu jarayon 90% o'lim bilan yakunlanadi agarda siz buni davolay olmasangiz. Ya'ni immuniteti mustahkamlari 10 tadan bittasi yashab qolishi mumkin kasallikka qarshi kurashib, qolgan 9tasi baribir o'ladi. Jo'jalarda bu holat 100% gacha, ya'ni 100 tadan 100 ta o'ladi. Shu sababli hurmatli aka-ukalar, parrandalarga ehtiyot qilinglar, har xil begona qushlardan himoya qilinglar, ozuqalarga e'tiborli bo'linglar. Kasal parranda kasallikka chalinishi yana bir sababi immuniteti pastligi, ya'ni ozg'in holatda ozuqalari me'yorda bo'lmasa parrandalar kasallikka moyil bo'ladi. Sizlarga taqdim etadigan videoroliklar va ma'lumotlar shulardan iborat edi. Keyingi chiqaradigan videomiz qaysi parranda turi haqida, qaysi kasalliklar haqida bo'lishini xohlaysiz, shuni ham kommentariyaga yozib ketishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Videomizni qisqacha sizlarga obzor qilib o'tdik, ya'ni kasallikni oldi qoshda gaplar bo'lmadi, shuni ham inobatga olib qo'yishlaringizni so'rardik. Keyingi efirlarda ko'rishguncha, keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.